العلم يحفظ في الهيجاء حامله والله يرفعه وحيا وقرانا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على رسوله محمد وعلى اله وصحبه ومن اهتدى بهديه الى يوم الدين وسلم اللهم تسليما كثيرا أما بعد الله سبحانه وتعالى ده مدد سورة بس هدايا درس مزدوم الترامس آه كتاب الكفالة نوقيت وديجا شو نن آه كفالة إيك خل بولادة كفالة من نفس بنوقت كندك وكفالة بالمالك كنسة مال دي كفالة آه كالش شو نن مصنف توش بوجا بيكلودكي قال ومن استأجر دابة للحمل عليها كم دا كم أجر bir hayvonni ijaraga olsa unga yuk ortish uchun yuk ortish uchun hayvonni ijaraga hozirgi kunda endi hayvon moshina masalan bir kamaz moshinasini ijaraga olyaptiki yuk olib boraman palon joyga deb agar shu dabbani ayni bilan bo'lsa ijara shu ayniga bog'liq bo'lsa aynan bizzat mana shu eshakka yuk ortaman deganda o'sha hamilni kafolatga olish sahiy bo'lmaydi ya'ni yukni o'zim sen shun yuklab olib borib beraman ya'ni bu deganiki birovni eshagiga birov kafil bo'lyapti degani ya'ni meni bir eshagim bor shu eshakka yuk tortib masalan bir toqqa bir joyga olib chiqib berishni kelishdik siz bilan bo'pti dedi aynan endi bu narsa voqeda shu aynan bizzat shu nimaga bog'liq bitta muayyan bir hayvonga bog'liq bo'lishi qiyin narsa chunki odatda o'zi nima bo'ladi odatda ish bitishimi yoki eshakni ishlatishmi iş maqsad maqsad ish bitishi taka bo'lsin sut bersin deydiku bizda o'sha nima bo'lsa ham maqsad hosil bo'lsin ya'ni aynan biayniha bo'lgandadi masalan shunday tasavvur qilingki kelishuv shunday bo'lganki mana shu eshakka ortib olib borib berasan menga shu eshakni ishlatsh kerak demoqchida bittasi keyin bir odam kafil bo'lyaptiki shu eshakka men ortib olib obortirib beraman senga dedi u nimaga kafil bo'lyapti bu odam birovni eshagiga yugortishga kafil bo'lyapti haaju deymiz aytmoqchi bo'lgan narsa shu ya'ni shunga o'xshagan endi bitta misol keltiryapti shunga o'xshagan boshqa narsani tahrir qilib olaveramiz o'zimiz ya'ni bu deganiki birovni narsasiga sen katta ketma degani o'zingda yo'q bo'lgan narsani sotma deganday o'zingda yo'q bo'lgan narsani nazr qilib ham bo'lmaydi molik bo'lmagan narsani nazr qilib bo'lmaydi va'da qilib bo'lmaydi uni mojaraga olib keladi kafolatdan xuddi shuni birisi agar aynisiz bo'lsa unda joiz bo'ladi kafolat aynisiz bo'lgandan keyin muhimi shu ishni bitirib berish bo'lsa bo'ldi shu yukni olib oboririb berish kerakmi men olib olibortirib beraman senga agar bu olib borib bermasa men olib borib beraman desa bu joiz narsa bu bu joiz topib joiza talafot yetmaganda ham u odam xohlamasa yo'q eshagim qiynalib qoladi deb o'tiribdi eshagim qiynalib qoladi deb o'tirgan bo'lsa kelishilgan boshqa bo'lgan unda yo'q berasan eshagingni de demaydiku kafilga u kafil nima qiladi bo'ldi ber deydida yukni ortib men kafil edim deb o'zi olib borib tashlaydida keyin bu bilan o'zi kelishib olaveradi men sen olib borishing kerak bo'lgan yukni men o'zim olib borib berdim bunga mana shuncha pul oldim deb turib bu bilan o'zi kelishib olaveradi o'rtada chunki bunga kafilga o'zini hayvoniga ortish mumkin bo'ladi ya'ni mustahaq bo'lgan haqli deb topilgan haq bo'lgan narsa nima ya'ni vazifa bo'lgan narsa haml yukni ko'tarib olib borish demak yukni ko'tarib olib borsa bo'ldi qanday bo'lsa ham hozir aytganimizdekda ish bitsin maqsad shu xuddi shuningdek kimda kim xizmat uchun bir qulni ijaraga olsa xizmat uchun bitta qilni ijaraga olyab ishlash uchun va uni boshqa odam uni xizmatini kafolatga olyapti bo'ldi shuni ishlatib berish mendan deyapti u buni quli emas u boshqa odam bu ishlatib berishni bo'yniga olyapti bu botil bo'ladi lima bayanna degani bayon qilgan nima uchun chunki bu ojiz u ajiz ya'ni bu uni mulki emas uni xo'jayin emas bunga shunday bo'lgandan keyin men uni qilib beraman deb katta gapiradi hozir odamlar orasida ko'p kafolatlar shundan ya'ni men javob beraman deydi qayerdan javob berasan birovni narsasiga birovni narsasiga birovni qilgan ishiga hech kim javob berolmaydi uni xuddi shunga o'xshab masalan birovni to'yga aytsangiz uni masalan aytgan odam bo'ldi men shuni olib kelib beraman deb kafolatga olsa o'shanga o'xshagan narsada bu qayrdan olib keladi u to'yga kelmasa u odam bormayman desa masal uchun endi yani, ko'p bunaqa narsalar ko'p misol ham noto'g'ri bo'ladiku kafolat o'zi oldi berdida bo'layotgan narsa ko'proq tayinda va kafolat sahiy bo'lmaydi illo makfunullahu majlisda qabul qilishi bilan bo'ladi makfuullau buyerda kafil bor mak b men hozir abbosdan pul qarz olsam qarz olsam abbos tolib bo'ldi men qarz olganim uchun umid nima bo'ldi kafil bo'ldi umid kafil men kimdan kafil bo'ldi qarzdordanmi men makfulun anhu abboschi tolib lahu demak umid men kafilman degan degan paytda abbos shu majlisda de nima deyish kerak ha men roziman deyish kerak bo'pti men qabul qildim shu odam kafolatini deyish kerak deyapti de. bu abu hanifa va muhammadda abu yusuf aytdiki oxirgi gapida yajuzu ida balag'ahul xabar fa ajaza oxirgi gapida aytganki ya'ni abu hanifa bilan abu muhammadni gapini aytgan agar unga xabar yetib borsada ijozat bersa ba'zi nimalarda nusxalarda abu yusuf ijozagani shart qilmagan ya'ni bu bo'ldi men kafilman deyishi bilan o'zidan o'zi nima bo'ladi kafil bo'lib qoladi u deyapti kafilman deyishi bilan kafil bo'lib qoladi xilof kafalatu bin nafsni ham kafalatunham ikkvasi ham xilof barovariga bir xil xilof ikkosi ham lahu abu yusudni vajih anahu taarufu iltizom bu iltizom tasarrufi ya'ni o'zini kafil nima qilyapti o'zini o'zi bo'yniga olyapti men javob beraman deb o'zigi o'zi qilib olyapti bu shuning uchun ham f multazim multazim bu bilan o'zi istibdot qilaveradi ya'ni birovdan so'rab o'tirmaydi men kafilman desa bo'ldi kafil bu mana shu rivoyatni nimasi ya'ni bu qaysi rivoyat bu ee, ya'ni ijozat shart deganimi shartemas deganimi shartmas degani rivoyatiniki bu va vajud tavaqquf ya'ni tavaqqufni vaj tavaqquf degani bu uh, makfulullauni rozichiligiga to'xtab turadi de deyildiku abu hanifa bilan umom muhammadni gapi ham shu tavaqqufni vaji shuki fuzuliyda nikohda fuzuliyda haqida aytilgan narsalar o'sha nikohda fuzuliyda aytganmiz deyapti buni valahuma lahu abu hanifa bilan mo muhammadni mana tamlik bunda fihi degan nima aqdul kafolatda kafolat aqdida tamlik ma'nosi bor va u tamlik ma'nosi nima va vahua tamlikul mutolabati minhu mutolabatni unga tamlik qilish ya'ni men kafilman degani mutolabani menga qilaverasan degani bo'pti deyish kerakda bu odam demoqchi tamlik ma'nosi bor degani mutolabani nima qilish bo'lyapti bunga yuklab qo'yish bo'lyapti tamlik qilish bo'lyapti yuklash ham demaymiz bunga o'tkazib qo'yish ya'ni tamlik ma'nosi bor bo'lgan joyda siz qabul qilishingiz kerak xuddi haligi sizni telefoningizga sms jo'natsa o'zidan o'zi borib qolishi bor siz qabul qilsangiz borib qolishi bor tamlik ma'nosida siz qabul qilishingiz kerak qabul qilmasangiz u o'tmaydi xuddi shunday tamlik degani sizni milkingizga o'tadi hozir nimani tamlik qilib beryapti mutolabani mutolabani tamliki demak ikkosi bilan bo'ladi ham bu yerda kimni o'rtasida kafil bilan makfulun lahui lahu tolib ya'ni tolib rozi bo'lishi kerak ana shu ikkosi val mavjudu shatruhu mavjud bo'lgan narsa hozir kafil bir tomonda turib men kafilman ah dediku bir taraf bo'lib qoldi fatvaf ma varoal majlis shuning uchun majlisdan keyingi narsaga tavaquf qilmaydi ya'ni, yani de, uh, ormey, uh, bu degani majlisdan keyingi narsaga ham to'xtab turavermaydida majlisdan keyingi narsaga to'xtab turavermay o'sha payt aytish kerak demak uh, bu abu hanifa bilan u muhammadni abuyusuddan farqli joyi abu yusud o'zi ikki xil gapirdi bittasi umuman shart emas dedi bittasi umuman shart emas dedi bittasi ma al majlisga to'xtab turadimi yo'qmi ular <laughs> aytyaptiki maoral <laughs> majlisga to'xtamaydi ya'ni bu degani o'rnidan turishi bilan nima bo'ladi o'rnidan <laughs> turib ketsa nima bo'ladi bu yerda indamasdan turib ketsa ha qabul bo'lmay qoladi xuddiki masalan bay qilganda ham bay qilganda mana ingni menga sot desam indamadi turib ketdi chiqib ketdi bu odam keyin qaytib keldida bo'pti sotdim dedi o'tadimi yo'q <laughs> unda o'tmaydi ya'ni shatulq bo'li qoldi unda men sot desam bo'ldi sotdim deyishi kerak u odam ana unda ijob qabul bo'ldi ammo ketgandan keyin uyga borib turib bo'pti mayli qabul qildim desa bu bual majlis bo'ldi ya'ni bu ish ishde nima deyapti latvaqf deyapti bu unga to'xtab turmaydi o'sha payt aytish kerak majlisda aytish kerak turmasdan turib chunki bu tamlik ma'nosi bor tamlik ma'nosi aqd akt bu aqdlar ikki tarafdan bo'ladida o'sha o'sha paytda bir hal qilib bir narsa bo'lib turib ketishi kerak ikkvasi o'rnidan masalatin faqat bitta masalada qabul shart emas deyapti bu masala shuki kasal vorisiga aytadiki takaffal anni bima alayya min tkaf sen meni ustimdagi dayinni kafolatga olgin desa bihi an g'oybatil ma g'urama g'arimlarni g'oyibligi bilan birga kafolatga olsa hozir makfulun lahu kim bu masalada kim makfulun lahu gulamolar g'ulamolar yo'q lekin hozir ular xo'p deyishi kerakki endi abu hanifa bilan muhammad mazhabida ular xo'p deyish ular yo'q o'layotgan odam aytyaptiki meni qarzlarimni sen bo'yningga olasan dedi xo'p dedi xuddiki jobir ibn abdullohni otasi abuloh ibn harom meni qarzimni bo'yningga olasan deganda bo'pti deb bo'yniga oldiku u kishi bo'ldi rasululloh sollallohu alayhi vassallam iqror bo'ldilar o'shanga ana shunday bo'lsa bo'ladi deyapti jazaq chunki haqiqatda olganda bu vasiyat bu meni qarzimni to'laysan degan vasiyat bo'ladi shuning uchun ham bo'laveradi agar lahumni ismlamasa ham meni qarzlarim bor kim kelsa qarzimni ber deb isbot bilan o'shanga beraverasan dedi kimligini aytmasa ham maku ismini aytmasa ham bo'laverdi vasiyat ma'nosi borligi uchun va shuning uchun ham aytishganki bu sahiy bo'ladi vasiyat sahiy bo'ladi bu kafolat agar uni moli bo'lsa qachonki puli bo'lsa bo'ladi puli yo'q bo'lgan narsaga birovga bir narsani yuklab ketish qoladida lekin jobir ibn abdullohni nimasida puli bo'lganmi bo'lmaganmi abdulloh ibn haromni yetadigan puli bo'lmagan umuman yetadigan puli bo'lmagan u kishi shuning uchun ham qarzdan o'tinglar yo oh, muhlat beringlar deb qancha yalinib yurgan ular rozi bo'lmagan qarz egalari ho'p lekin o'shanday e, mol bo'lsa bo'ladi degan gap nimada hozir bu yerda o'sha şey, dalilga olloh alam menga zid bo'lib ko'rinyapti unga o'sha holatda rasululloh sollallohu alayhi vasallam nima seni puling bormidi otasini puli yo'q ediku nimaga bunga aytib ketadi demadilar demak birov uchun birov olgandan keyin xuddi shunday janoza o'qishda ali roziyallohu anhu men kafilman rasululloh o'qing janozasini deb qarzdor odamni xuddi shu narsa abu qatadada ham bo'lgan men qarzni kafilman o'qing janozani qarzdor kishini janozasini o'qimagan paytlarida rasululloh o'qing men kafilman degan moli bormi yo'qmi qaramaganlar uni demak o'shanday bu narsalarda vallohu alam ya'ni aytganimiz kabi eshik kattaroq ochilgani yaxshiroq bo'ladi maqsadga muvofiq bo'ladi o'zi maqsad birovga birov yordam berishda o'zi birovni haqini undirib olish yoki ybu to'g'ri bu ehson bo'lyapti tabarruq bo'lyapti lekin bir jihatdan kafolat bo'lyaptimi ha shuda o'zi kaforatda kafolatda mutlaqo tabarruq ma'nosi borda boshlanishi kafolat o'zi tabarruqn ibtidaan va dedikku o'zi boshlanishda o'zi tabarruq bo'lib boshlanadi lekin tugashi ham tabarruh bilan tugasa tugavor berob turib e bo'ldi men desa bunda o'sha tabarruq bo'lib boshlanib tabarruq bo'lib tugagan ya'ni bu hozir meni aytgan gapimga e'tiroz e'tiroz bormi masalan e'tiroz bunda eshikni kattaroq ochish kerak deyapmanda to'g'rimi masalan eshikni kattaroq ochish kerak bu narsa chunki o'zi kafolat bo'lgandan keyin kafolatni o'zi maqsad o'zi nima tavassuq iste'foq va tabarru birov uchun yordam berish va tolib uchun foyda bor bunda kafil o'zi bo'yniga olyapti iltizom qilyapti xuddi nazrga o'xshagan masalan birovni narsasini qilib beraman deganga o'xshagan bo'lyap narsada bo'yniga olgandan keyin yoki bo'lmasa inau bu odam ya'ni mariz o'ladigan odam tolibni o'rnida turadi unga hojati borligi uchun tolibni o'rnida turadi unga hojati borligi uchun degani nimaga hojati bor o'ladigan odamni qarzdan qutulishga hojati bor alloh oldiga ketyapti agar shahid bo'lib o'lsa ham odam jannatga kirishda man qiladi jannatga kirishda man qiladigan narsa shuning uchun ham nima bo'lsa ham qarzimdan qutulsam degan ehtiyoj bor bu odamda shuning uchun ham xuddiki bu ehtiyoji borligi uchun ehtiyoj jihatdan qaraganda xuddi tolib men haqqimni ber deydiganday mana uni haqqini ber olib ber deganday bu ham o'shani o'rnida turganday bo'ladi qarang bir aylantirsak bunday bir aylantirsak bunday ko'rinaveradida o'shanday bo'lgandan keyin eshik kattaroq ochilishi kerak degani eshik hozir masalan aytgan narsamizni to'g'irlash uchun hozir tolibni o'rniga matlubni tolibni o'rniga qo'yib qo'yyapmiz tamom ziddiga asli o'zi matlub bu odam o'layotgan odam matlub o'zi berish kerak bo'lgan odamda bu endi vasiyat qilib mana uni bergin pulimni deganda go'yoki ana vuni o'rniga o'tib olyaptida o'zi meni pulimni bersin mana deb buni o'rniga o'tyaptida xuddiki ya'ni bu deganiki u rozi senga degani u odam seni kafilligingga rozi indamay qabul qilaver hozir masalan gap shunda ketyaptiku lahu rozimi rozi emasmi rozi <raise> bo'lish kerak dediku rozi bo'lish kerak illo mana bu holatda rozi bo'lish shart emas dedik bu holatda to'g'rilash uchun aytyapmizki chunki go'yoki u rozi endi o'zi masalan qaysi aqlli odam rozi bo'lmaydi birov kafilman desa nima yo'qotadi masalan bir odam lahu nima yo'qotadi makfulullau aytsaki sen kafilman dedingmi desa ha desa ber kafilman degan bo'lsang yana ya'ni talab qilishga joy ko'payadi yaxshi emasmi bunga talab qilishga joy ko'payadi allohu ollohu <laughs> ha u yo'q emas bo'lsa mayli rozi emas bo'lsa men rozi emasman bu men seni bilaman men bor kafil olib kel deydi masalan unday bo'lsa aytadi unda muammo yo'q ya'ni bu yerda hozir kafil mana odam rozi bo'lmasa ham kafil bo'lib qolami yo'qmi gap shundada iltizom qilgandan keyin bu iltizom bo'lgan narsalarda o'z o'zidan kafil bo'lib qolishi kerakda bu odam rozi bo'lish shart emas abu yusudni aytgan gapi vajih bo'lib ko'rinadi ollohu alam zimmasini bo'shatish uchun bu odam muhtojligi va yana bunda tolibni foydasi bor ana shuda o'zi aytgan narsamiz tolibni foydasi bor bu yerda albatta ko'paysin kafillar deydi deb aytadi fora xuddi tolibni o'zi kelganday gap ijoza berganday gap a u hamma joyda shunday emasmi o'zi aslida aslida hamma joyda shunday o'zi ho'p mayli mana bu lafz bilan sahiy bo'ladi va qabul shart qilinmaydi ya'ni mana bu hozir masalamizda takaffal bima alayya min takaff deyildiku va voris aytadiki kafaltu deydi ya'ni qabul shart qilinmaydi desa ya'ni sen meni ustimdagi qarzlarga kafil bo'lgin deydi kasal u aytadi men kafil bo'ldim deydi keyin bo'ldi men qabul qildim deyish shart emas bo'ldi men qabul qildim deyish shart emas deyaptichunki bu yerda tahqiq iroda qilinadi musavoma emas bu yerda savdolashgan yo'q mana uni menga sotasanmi desa sotaman shuncha pulga desa oldim desa keyin boladi ammo mana bu narsani menga sot desa sot desa sotdim desa qabul qildim deyish kerakmi yo'qmi e, musovoma emas bu deyaptiku musovoma degani o'sha savdolashuv savdolashuvda qabul shart ijob va qabul ijob qabul fi qabulmana shu holatda zohirda musovoma emas fazora kal amri bink xuddi nikohga bo'lgan amrdek ya'ni bir odam birovga borib aytyaptiki zavijni ibnataka aka ibnataka debdi qizingni menga nikohlab bergin qolat zavvajduka desa bog'lanadimi yo qobiltu deyish kerakmi bog'lanadi allohu alam bu narsalarda o'zi asli yana ozroq men qosir nimam bilan e'tirozim bor mana shu narsalarga ya'ni o'zi asli al ibrotu fil uqud nima bil maani la mabani nikoh bo'lyapti nikoh bo'lganda hop mana u kishini mana u kishiga nikohlayapmiz nimasini ayolni nima bu vakil masalan ayolni vakili siz muvakilngizn bunga berishga berasizmi desa beraman dedi siz chi desa olaman dedi beraman olaman shu bilan nima degani endi bu ijob qabul bo'ldimi bir qaraganda ijob qabul masdek ko'rinadi ya'ni ijob qabul bo'lishi uchun bu aytish kerakki kuyov bola e, sen muvakkilangni menga ber deyish kerak ijob u aytdi berdim deyish kerak bo'ldi qabul bo'ldi keyin qobiltu deyishi shart emas uniki lekin ba'zi holatlar bo'lib qoladiki bir xuddi qobiltu deyishga muhtojlikdek bo'lib qoladi masalan qizingni e, menga berishga rozimisan deydi bir odam ushu men senga berishga roziman desa men qabul qildim demasa xuddiki bir muallaq narsaday savol berdi javob berdi u uday bo'lib qoladi lekin ma'no nima o'zi ya'ni qizingni berishga rozimisan degani degani bu ma'nosi shu agar ibrat ma'nolar bilan deydigan bo'lsak bir nikohda shunaqa bir holat bo'lganki nikoh o'qiyotgan domla qiz bolani nimasiga aytganki siz qizingizni mana shu yigitga turmushga berishga rozimisiz degan roziman degan bo'pti olloh barakasini bersin ib duo qilib nikoh xutbasini o'qib chiqib ketibdi chiqqandan keyin kuyov aytdi mendan so'ramadinizku qabul qildingmi deb desa sen qabul qilmasang nima qilib o'tiribsan bu yerda degan tirishingni o'zi tirishingni o'zi qabulku seni degan keyin shunday deb domlani o'zi ham ikkilanib qolgan keyin keyin meni so'rab qoldi shunaqa bo'ldi nima qilishin kerak endi ya'ni bir tomon aytganday bo'lyaptida sen qizingni mana u odamga berasanmi degan ha berdim degan u hozir dalolatdan u rozi endi qabul qildim degan narsa dalolatdan rozi bo'lib turibdi kuyov bola lekin qabul qildim deb aytmadi nima bo'ladi shu yerda nikoh ana shunday holatda qabil kerak qabilbo'lishi kerakda ikki taraf bo'lishi kerakagarda bir kasal odam buni bir ajnabiyga aytganda edi mashoyihlar unda nima bo'laydi mashoyihlar ixtiloflashib qolgan ajnabiyga aytsa yabanjiga kasal odam bu narsani aytsaki sen meni ustimdagi narsani e, kafolatini olgin desa bunda ixtiloflashgan endi begonadan farqi bormi buni e begonadan deyman o'zini nimasidan vorisdan e, farqi bormi bunda ajnabiy bilan tushunyapsizlarmi masalan o'lyapti bir odam kasal odam meni qarzimni to'la deyapti o'g'liga o'g'lim mayli deyapti bo'ldi gulamolarga bu kafil bo'ldi bu degani uni qabul qildik uni endi buni begona odamga aytsa meni qarzimni to'la desa <laughs> xuddi o'g'liday bo'ladimi <cih>. o'g'lichi <laughs> aslida farqi yo'q modomiki u zimmani olgandan keyin o'zi asli kafolat nima degan dom zimmat ila degani zimmani zim, u qabul qilsa modomiki kafilni o'zi ollohu alam bu yerda voris bilan voris bo'lmagan ajdabiyni hech farqi yo'q bo'lib ko'rinadi shuning uchun ham fiha deyaptiku fi mashayihlar ixtiloflashgan bir qarasangiz farqsiz menga farqsiz bo'lib ko'rinadi lekin bir qarasangiz ya'ni voris ichi achiydi vorisni baribir merosdan olayotgan joyi bor u bor bu bor desangiz bir qandaydir beganadan ko'ra farqli joyi bo'lib ko'rinadi lekin bu hukmga ta'sir qilayotgan farq emas bu الله أعلم وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين والحمد لله رب العالمين